Annyeong, qalaysizlar? Bugun biz sizlar bilan vlog emas, просто unpacking qilamiz. Короче, men hozir BTSga borib keldim. Menga obunachim подарка jo'natyaptilar. Shu uchun biz распаковка qilyapmiz. Biza o'zi unpacking qilish esimdan chiqib qolibdi. Shu uchun hozir yarmidan уже boshlab yuboramiz. Boshlaganimni boshini qo'yib yuboraman. Mana biz уже shu yerda BTS pochtaga keldim. Oyim eshiklarni ochib beryaptilar shaxsan o'zimga. Keyin ko'p video ololmadim, потому что to'g'rimda amaki turgan ekan. Rosa uyalib ketdim. Bundoq bundoq qarab qoldida. Keyin shunga вот biz уже BTS pochtani oldik. Shunaqa qilib ketdi. Yo'llarni ham чуть-чуть oldim. Shortsga ham chunki video qo'ymoqchi edimda, shunga mana shunaqa oldim. Короче, hozir распаковка qilamiz. Ochamiz. Вот. Ikki, uch. Keyin bu yerda shaxsan ukam boshligida video olib turdi o'zi. Men juda xursandman. Inshaalloh yoqadi, hurmatli bilan. Bo'ldi endi, bo'ldi vlog. Короче, mana shunaqa korobkada keldi. Biz uni ichidan olib bo'ldik. Ichidan mana bunaqa va banchiga boylangan edi. Men buni уже ochib yuboribman. Короче, mana bunaqa narsa ham chiqdi. Men hali bularni ochib ko'rmadim. Hozir sizlar bilan yana ochamiz. Xolos, mana shunaqa. Birinchisi mana bunaqa qilib qo'yibdilar. Mishka. Men eng yaxshi ko'rgan narsam shu ayiqcha deb boru. Va mana shunaqa yozib, hozir sizlarga men buni o'qib beraman. Iltimos qilardimki, shu sovg'ani unpacking qilib YouTube'ga joylashingizni, YouTube'ga omad. Rahmat. Kim? Soliha opa, bu sovg'a olganingizdan juda xursandman. Mana вообще xursand bo'lib ketaman. Men inshaalloh sizga inshaalloh yoqadi. Hurmat bilan adashingiz Soliha. Uni ham, значит, ularning ham ismlari Soliha. Xolos, endi mana shuni ichini ochamiz. Birinchi bo'lib mana shundan. Mana shunaqa ventilyatorcha chiqdi. Uy! Mana buni qaranglar. Hozir biz buni ham ochamiz. Vau! Banchiklari necha chiroyli. Ishoninglar, вообще xursand bo'lib ketyapman boru. Qanaqa emotsiya berishni bilmayapman. Короче, mana shunaqa chiqdi. Buni keyin zaryadka qilib qo'yamiz. Hozir zaryadkasi yo'q ekan. Xolos, keyingisi mana shunaqa sok. Потом mana bunaqa ruchka. Vau. Keyin Ey, qaysi? Vau. Mana buni qaranglar yonishini. Yetib bormayapti buni yonishi. Effekt bilan otganimga bu bormayapti. Mana shunaqa ekan. Uncha chiroyli. Oy xudo. Keyin Bluzka. Va brelok qilib ilib olaman shuni. Skotch. Men shuni rosa qidiryotgandim. Bizning magazinlarimizda qolmadi shu. Va вообще xursand bo'lib ketyapman boru. Voy xudo. Уже ko'zimdan yosh chiqyapti endi. Yuzimda effekt turgandek ko'rinmayapti. Mana shuning ichidagi narsalar. Xullas, bu hozir mana shu ichidagi narsalar. Mana menga yoqdi to'g'risi. Keyingisi mana shunaqa. Даже buni ham banchiki bor ekan. Ochamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Wow. Mana buni qaranglar. Voy voy ey. Mana bunaqa stikerlar. Hozir ochamiz. Stikerlar. Mana bunaqa. Voy. Bunaqa. Keyingisida mana shunaqa stikerlar. Mana bitta oyoqchasi ham bor ekan. Ikkita maska yuzim uchun. Voy. Короче, shunaqa maskalar. Bloknot. Choylar shunaqangi kutmadim, lekin boru birdaniga g'alati ham bo'ldim, birdaniga shunaqangi xursand ham bo'lib ketyapman boru. Lekin rahmat kattakon. Вообще. E'tibor uchun kattakon rahmat sizga boru. Lekin вообще kutmadim shuncha narsa. Rahmat. Sizga xayr.